Assalomu alaykum. Efirda Avtoret ko'rsatuvining navbatdagi soni. Bugungi ko'rsatuvimizda viloyatimizning Urganch shahri va Xazorasp hamda Gurlan tumanlarida o'tkazilgan reyd tadbirlari natijalariga to'xtalamiz. O'tkazilgan tadbirlar davomida viloyat hududida yo'l harakati ishtirokchilari tomonidan sodir etilgan bir qator kamchiliklar va qoidabuzarliklar aniqlandi. Xususan, yo'l belgilari talablariga rioya etmaslik, avtotransportni tegishli hujjatlarsiz boshqarish, yuk tashish qoidalarining buzilishi, to'xtash haqidagi ishoraga bo'ysunmaslik holatlari bo'yicha ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, ayrim transport vositalari vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Epica rusumli 90M535 DA raqam belgili avtomashina haydovchisi to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan harakatlanganligi uchun keyingi postda to'xtatildi. To'xtash kerak. Kechirasiz, o'zingiz kechirasiz, brat. Gumi qaltmoqchimi, brat? Mana memaliga tutmadim. Bu kechiring, iltimos, deb turibman. Mashina cheta chiqmaydi, ketib qoldi. Yaxshi, kechirasiz, iltimos. Ya qochib ketmadim, shunda kelib turibman, iltimos. Qochib ketdingiz-ku? Ho, qochib ketmayman, boraman. Aylanib bir, shunda turganingizni ko'rdim. Bu ko'rinib o'taman, ku. Sizni transport vositasi vaqtincha terminalda qo'yib turadi. Biz avval ham aytib o'tganimizdek, haydovchining yo'l patrul xizmati inspektorining to'xtash ishorasiga bo'ysunmasligi bir qancha omillar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Bularga tegishli hujjatlarning yo'qligi, spirtli ichimlik iste'mol qilish, biron bir sodir etilgan qoidabuzarlik uchun belgilanadigan javobgarlikdan qochish va eng yomoni qandaydir jinoyat alomatlarini yashirish. Shuning uchun ham qonuniy talabga bo'ysunmagan haydovchilar xabar orqali keyingi postda to'xtatiladi yoki kuzatuv orqali topiladi. 29-38 men. Demak 29. Qoida buzarligini ayt 771 ni. To'xtash ishorasi berdim, ko'ra turib to'xtamay ketdi. Tushunarli. Bizdan oldingi postda xabar berdi, to'xtamasdan harakatlanib ketib qoyapti shu avtomashina deb. Ham shu avtomashinangizni qayta jihozlab, na standart shinalar o'rnatib qo'ysiz aka. Transport vositangizni. Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositangizni jarima maydoniga qo'yib turamiz. Yaxshimi? Yo'l harakati qoidalariga binoan transport vositasiga uning texnik tavsifnomasida ko'rsatilganidan ko'ra ko'proq yo'lovchi olish taqiqlanadi. Lekin buni ayrim haydovchilar har doim ham e'tiborga olavermaydilar. Ayniqsa, Damas avtomashinasining orqa o'rindig'idagi bo'sh qolgan bitta o'ringa doim talabgor topiladi. Jadam tushibdi. Yana ichinda jadam bor, 2, 4, 5 odam bor. Yana 2 odam tushib qo'ysak-a. Gap shundaki, Damas avtomashinasiga uning texnik tavsifnomasiga ko'ra haydovchi bilan hisoblaganda 7 nafar yo'lovchi olish mumkin. Transportning eng oxirgi o'rindig'ida 2 nafar yo'lovchi o'tirishiga ruxsat etilgan. Ayrim haydovchilar aksariyat holatlarda yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi Damas haydovchilari ana shu bo'sh qolgan o'rindan ham unumli foydalanishga harakat qiladilar. Ya'ni mashinaga belgilanganidan ko'ra ortiqcha yo'lovchi olib harakatlanadilar. Yetib foydalandik, 159 bandasi ko'tdi. Transport vositalari hech nima mindirish mumkin emasdi. Qachon mindirib keldingiz? 6-7 odam. Qayta buzarlik qilsangiz, sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beradi. E'tirozingiz bormi bizga? Yo'q. Tavsifnomada ko'rsatilgandan ortiqcha odam mindirmaslik kerak edi. Sizni bu qilgan qoidabuzarlikni izlasinda, ortiqcha mindirganingiz O'tkazilgan tadbirlarda transport agentligi inspektorlari ham ishtirok etib, noqonuniy yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanayotgan haydovchilarni aniqlash va ularga nisbatan qonuniy chora ko'rilishida hamkorlik qildilar. Yo'l harakati qoidalarida uchuv 27 deb ataluvchi taqiqlovchi yo'l belgisi bor. Bu belgi ta'siri ostidagi hududda transport vositalarining to'xtashi taqiqlanadi. O'tkazilgan tadbirlarda ayrim haydovchilar ushbu yo'l belgisi talabiga rioya etmayotganliklari aniqlanib, ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Sog'liq ko'chasida 27 yo'l
belgesi var, toplak tartıklanadı. Yol belgesi kazaralarında toplak tutsuz. Aydasuk duaklamalı kazandırdınız. Aydasuk duaklamalı koyulan günden başla. Sizin transit olsa başka sınırı beraber tutsuz. Siz bunlar 3. Mart günü aldırgansınız, doğru mu? 3. Mart'ta aldırgan bulsan, 2. Eprile dayı ettiler. Doğru mu? Doğru, doğru. Emel Kılıç müddeti ötkerliği sebeple avtomaşını da vaktin içeri saklattı, siz yerimeden koyup durar mısınız? Fayda buzarlıktan nispeten memur bey numara flaşını verir misin size? Toptak taksanız da 3 yıl mıydı? Yol bizim tezahüratında toptak tutsun. Kırgan kayda buzarlıktan sizden memur bey numara flaşını verir misin size? İtirazınız yok mu? Yo'l harakati qoidalarining 13-chi bo'limi 91-chi bandiga asosan transport vositalariga bekat maydonchalarida to'xtash taqiqlanadi. Chunki bu jamoat transportlarining yo'lovchi olish va tushirishida qiyinchilik tug'diradi. Masalan, avtobusning yo'ldagi harakatga xalaqit qilib, qatnov qismida majburan to'xtashiga sabab bo'ladi. Damas rusumli 90H954 LA raqam belgili avtomashina haydovchisiga nisbatan ham aynan shunday qoidabuzarligi uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Yo'nalishda transport eda bilgan nalaba shopirlar bor, tutotka bilan, dolorakasi bilan, to'g'rimi? Litsenziyasi bilan. Abi ular to'xtab, agar mashinasi sxemasi bo'lsa, odam olishi mumkin bu yerda. Lekin siz to'xtashingiz mumkin emas axir. Mana bu Nexia rusumli 90V599 GA raqam belgili avtomashina haydovchisi esa kechki payt Urganch shahridagi Al-Xorazmiy ko'chasidagi piyodalar yo'lakchasida bemalol sayr qilib yurganligi aniqlandi. Holat yuzasidan ma'muriy bayonnoma tuzildi. Bugungi kunda Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan harakat xavfsizligini ta'minlash va turli darajadagi yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida to'y marosimlarida transportlarning guruh bo'lib harakatlanishiga qarshi choralar ko'rish, bunday holatlar aniqlangan taqdirda belgilangan tartibda javobgarlik belgilanishi ta'minlanmoqda. Xususan, Captiva rusumli 90X808 KA raqam belgili 90P009 KA raqam belgili 90R707YA raqam belgili avtotransport vositalariga nisbatan ham shu turdagi qoidabuzarlik yuzasidan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. B179LA raqam belgili yuk avtomashinasi haydovchisi transportni boshqarayotib telefondan foydalanganligi uchun to'xtatildi. Qolaversa, ushbu transport haydovchisi yuk tashish qoidalarini ham buzib harakatlanganligi ma'lum bo'ldi. Yo'l harakati qoidalariga binoan transport vositasi haydovchisi yuk tashish jarayonida belgilangan bir qator talablar bilan birga atrof muhitni iflos qilmasligi lozimligi ham ko'rsatib o'tilgan. Zil haydovchisi esa qum ortilgan kuzovni yopmasdan harakatlanib, atrof muhitning, yo'lning ifloslanishiga sababchi bo'lgan. Holat yuzasidan ma'muriy bayonnoma tuzildi. Gaz rusumli 90469 QAA raqam belgili yuk avtomashinasi ham yuk tashish qoidalari buzilganligi uchun to'xtatildi. Ushbu mashina kuzovi o'zboshimchalik bilan qayta jihozlanib, hajmi kattalashtirilgan. Yuk gabaritlariga ham e'tibor berilmagan. Haydovchining javobgarligini majburiy sug'urtalovchi polisi muddati o'tib ketganligi aniqlandi. Holat yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport jarima maydoniga qo'yildi. Transport vositasini boshqaradigan haydovchining umumiy majburiyatlaridan biri shuki, u transport vositasiga tegishli bo'lgan hujjatlarni doimo yonida olib yurishi va yo'l patrul xizmati inspektori talab qilgan holda ularni tekshirish uchun taqdim qilishi shart. Bularga haydovchilik guvohnomasi va uning taloni yoki transport vositasini vaqtinchalik boshqarish huquqini beruvchi taloni, ushbu talon yoki vaqtinchalik ruxsatnoma bilan boshqarish chog'ida shaxsini tasdiqlovchi hujjati, transport vositasining egasi bo'lmagan hollarda umumiy egalik qilishga va foydalanishga berilganligini tasdiqlovchi hujjat, transport vositasi egasining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polisi kabilar kiradi.
Ammo aksariyat hollarda ushbu sanalgan hujjatlarga ega bo'lmasdan turib yoki ulardan ayrimlari mavjud bo'lmagani holda va yo amal qilish muddati o'tib ketgan bo'lishiga qaramasdan transportni boshqarish holatlari kuzatiladi. O'tkazilgan reyd tadbirlari davomida Gentra rusumli 90S 142 LA raqam belgili, Nexia rusumli 90 334 TTG raqam belgili, davlat raqam belgilarisiz Gentra rusumli, Nexia rusumli 90U 044 AA raqam belgili, Gazelle rusumli 90M 337 HA raqam belgili, Damas rusumli 90L 847 EA raqam belgili, Nexia 3 rusumli 90M 505 HA raqam belgili, Damas rusumli 90S 331 KA raqam belgili va Gentra rusumli 90B 220 HA raqam belgili avtotransport vositalari haydovchilariga nisbatan tegishli hujjatlarga ega emasliklari yuzasidan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Transport vositalari jarima maydoniga qo'yildi. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 9 aprel kungi qaroriga asosan yo'l harakati qoidalariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritildi. Unga ko'ra, yo'l harakati qoidalarining 41-bandi 1-xatboshisi svetoforning yoki tartibga soluvchining taqiqlovchi ishorasida haydovchilar transport vositalarini to'xtash chizig'i 533 yo'l belgisi oldida transport vositasining eng oldingi nuqtasi to'xtash chizig'i ustiga chiqib ketmasligi kerak deb o'zgartirildi. 78-bandi 2-xatboshisi ham tahrir qilindi. Endilikda u Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, Toshkent shahar va viloyatlar hokimliklari, Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan kelishilgan holda yo'l sharoitlari yuqori tezlikda xavfsiz harakatlanishini ta'minlaydigan hollarda yo'llarning ayrim qismlari yoki harakatlanish bo'laklarida ayrim transport vositalariga harakatlanish tezligini oshirishga va pasaytirishga vakolatlidir deb o'qiladi. 88-band ko'pchilikka tushunarli bo'lgan tarzda qayta tahrir etildi va shunday ko'rinishga keltirildi. Transport vositalariga yo'lning o'ng tomonidagi yo'l yoqasining imkon qadar chetida, u bo'lmaganda esa qatnov qismining chetida va ushbu qoidalarning 89-bandida ko'rsatilgan hollarda trotuarda to'xtash va to'xtab turishga ruxsat etiladi. Aholi punktlarida ikkita harakat bo'lagi bo'lgan bir tomonlama harakat tashkil etilgan yo'llarda o'rtada tramvay izi bo'lmasa, yo'lning chap tomonida ham to'xtash va to'xtab turishga ruxsat etiladi. Ruxsat etilgan to'la vazni 3,5 tonnadan ko'p bo'lgan yuk avtomobillari bir tomonlama harakatli yo'llarning chap tomonida faqat yuk ortish va tushirish uchun to'xtashlari mumkin. 89-bandi transport vositalarini yo'lning qatnov qismi chetiga parallel holda bir qator qilib, kajavasi bo'lmagan ikki g'ildirakli transport vositalarini ikki qator qilib qo'yishga ruxsat etiladi. Transport vositalarining qatnov qismi chetiga burchak ostida qo'yilishi qatnov qismini sun'iy torayishiga, ya'ni 1,5 harakat bo'lagini egallashiga olib keladi. Natijada ko'chaning ushbu qismida o'tkazuvchanlikni pasayishiga sabab bo'ladi. Shuni inobatga olgan holda 89-bandga qatnov qismi chetiga parallel holda so'zi qo'shildi. Qoidalarning chorahada harakatlanish deb nomlangan bobining 98-bandiga ham qo'shimcha kiritildi. Bu o'zgarishga asosan aylanma harakatlanish joyida harakatlanayotgan transport vositalari aylanaga kirib kelayotgan transport vositalariga nisbatan imtiyozga ega bo'ladi. Buning sababi shundaki, amaldagi yo'l harakati qoidalarida aylanma harakat tashkil etilgan chorahada harakatlanish tartibi belgilab berilmagan edi. Shuning uchun aylana harakat tashkil etilgan joylar bir-biridan farq qilar edi. Harakatlanish yo'l belgilari asosida tashkil etilardi. Shuningdek, ushbu qoidalarning 60-bandida haydovchi o'ng tomondan yaqinlashib kelayotgan transport vositasiga yo'l berishi ko'rsatib o'tilgan. Shu sababli hozirgi kunda aylana bo'lib harakatlanayotgan transport vositasi o'ng tomondan aylanaga yaqinlashib kelayotgan transport vositasiga yo'l berishi natijasida aylanada tirbandlik holatlari yuzaga kelib, kesishmaning o'tkazuvchanligiga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan edi. Endilikda bu masalaga ham oydinlik kiritildi. Bundan tashqari, yo'l harakati qoidalarining tashqi yoritish asboblaridan foydalanish deb nomlangan bobining 138-bandi shunday tahrirda bayon etildi. Kunning yorug' vaqtida barcha avtomototransport vositalari yaqinni yorituvchi chiroqlarini yoki
kunduzgi signal chiroqlarini yoqib harakatlanishi shart. Bu narsa xavfsizlikni ta'minlash samaradorligini oshirish maqsadida joriy etildi. Sababi chiroqlari yoqilgan holda harakatlanayotgan transport vositasi tez e'tiborga tushadi. Haydovchi ham, piyoda ham uni o'z vaqtida ilg'ab olishiga imkon kengayadi. Qoidalarning yuk tashish deb nomlangan bobining 162-bandiga qurilish materiallarini, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini, sanoat va oziq-ovqat tovarlarini, shuningdek, boshqa to'kiladigan issiq asfalt, yirik gabaritli va og'ir yuklardan tashqari yuklarni ochiq avtotransport vositalarida tashishda yuk majburiy tartibda brezent yoki boshqa qalin material bilan qoplangan bo'lsa mazmunidagi xat boshi qo'shildi. Ushbu bobning 164-bandi ham tahrir etildi va transport vositasi hamda tirkamalarining uzunligiga oydinlik kiritildi. O'ta og'ir, katta o'lchamli va xavfli yuklarni tashishda gabarit o'lchamlari yukli yoki yuksiz holda eni bo'yicha 255 refrigerator va izotermik kuzovlar uchun 216 metrdan va balandligi bo'yicha yo'l sathidan 4 metrdan uzunligi bo'yicha yakka avtotransport vositasi uchun 12 metrdan, tirkama uchun 12 metrdan, yarim tirkamali avtopoyezd uchun 20 metrdan ortiq bo'lgan yoki yuki transport vositalarining harakatlanishini belgilangan tartibda davlat yo'l harakati xavfsizligi bilan kelishilgan bo'lishi kerak. Qoidalarning velosipedchilarga taalluqli 168-bandining 2-xat boshisi quyidagi tahrirda bayon etildi. Rulni ushlamasdan yoki bir qo'lda ushlab harakatlanish, manevrdan oldin ishoralar berish bundan mustasno. Endilikda velosipedchilar rulni ushlamasdan yoki bir qo'lda ushlab harakatlanishlari taqiqlanadi. Bu velosiped haydovchilari bilan bog'liq ko'ngilsizliklarning oldini olishga xizmat qiladi. Shuningdek, o'zgarishlarga ko'ra mavjud yo'l belgilari soni 25 taga oshdi. Bu haqda ma'lumot beruvchi videorolikni diqqat bilan kuzatishni tavsiya qilamiz. Qarorga asosan qoidalarga kiritilgan o'zgarishlarning ayrimlari yangi joriy etilgan yo'l belgilari va yotiq chiziqlar bilan tanishtirib o'tamiz. 1.3 Diqqat temir yo'l kesishmasini to'suvchi qurilma. Ushbu yo'l belgi to'suvchi qurilma bilan jihozlangan temir yo'l kesishmalariga yetmasdan o'rnatiladi. Oldinda to'suvchi qurilma borligi haqida transport vositalari haydovchilarini ogohlantiradi. 1.31 Sun'iy yo'l notekisligi. Yo'lning sun'iy notekislik o'rnatilgan qismiga yaqinlashayotganligini bildiradi. Transport vositasining harakatlanish tezligini majburiy tarzda kamaytirish uchun qo'llaniladi. Shuningdek, 1.31 yo'l belgisiga qo'shimcha sifatida 1.29 yotiq chiziq ham joriy etildi. 1.29 sun'iy yo'l notekisligini bildiruvchi yo'l chizig'i. 4.61 piyodalar va velosipedchilarning birgalikdagi harakati tashkil etilgan yo'lak. Yo'l belgilari va ishoralar to'g'risidagi 1968-yil 8-noyabrdagi Vena konvensiyasi hamda rivojlangan xorijiy davlatlar amaliyotiga asosan kiritilmoqda. 4.63 piyodalar va velosipedchilarning harakati alohida tashkil etilgan yo'lak. Yo'l belgilari va ishoralar to'g'risidagi 1968-yil 8-noyabrdagi Vena konvensiyasi hamda rivojlangan xorijiy davlatlar amaliyotiga asosan kiritilmoqda. Shuningdek, 4.61 va 4.63 belgilariga qo'shimcha ravishda 1.25 va 1.26 yotiq chiziqlari ham joriy etildi. 1.25 piyodalar yo'lkasini yoki piyodalar va velosipedchilar birgalikda harakatlanishi mo'ljallangan yo'lkaning piyodalar uchun mo'ljallangan qismini bildiradi. 1.26 velosiped yo'lkasini yoki velosiped harakatlanishi uchun mo'ljallangan tasmani bildiradi. 5.42 qizil chiroqda o'ngga harakatlanish. Transport svetofori qizil chirog'ining o'ng yoniga 5.42 yo'l belgisi o'rnatilgan bo'lsa, transport vositalarining haydovchilari svetoforning taqiqlovchi ishorasi yonib turganida barcha xavfsizlik choralarini ko'rgan holda o'ngga burilishlari mumkin. 5.43 radar. Ko'cha va yo'llarda avtomobil haydovchilari tomonidan belgilangan tezlikka rioya etilishini, radarlar tomonidan nazorat qilinayotganligini bildiruvchi axborot ko'rsatkich yo'l belgisi. Aziz yo'l harakati ishtirokchilari, ko'rsatuvimiz yakunida e'tiboringizga yana bir yangilikni ma'lumot o'rnida havola etmoqchimiz. Endilikda Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasining maxsus Telegram boti ishga tushirildi. Unda siz harakat ishtirokchisi sifatida bevosita guvoh bo'lgan qoidabuzarlik holatlari bo'yicha video yoki fotofakt orqali ma'lumot berishingiz mumkin. Bu ishingiz bilan siz
harakat ishtirokchilarining mas'uliyatini yanada oshirishga, sodir etilayotgan qoidabuzarliklar sonini kamaytirishga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Siz tomonidan keltirilgan faktlar yuzasidan tegishli tartibda choralar ko'rilib, qoidabuzarlik qonuniy asosda javobgarlikka tortilishi ta'minlanadi. Hozircha xayr. Salomat bo'ling.